Respublikamizda faoliyat olib borib maishiy texnika savdosi bilan nom qozongan do'konlardan biri o'zining tarmoqlariga ega bo'lgan do'kon aksiya o'tkazayotganidan xabardor etgan edik. G'oliblar aniqlanyapti. İshonch do'konlar tarmog'i bugungi kunda respublikamiz bo'ylab 80 dan ortiq filiallari orqali mamlakatimiz aholisiga ishonchli xizmat qilib kelmoqda. Do'konda 7000 xil turdagi mahsulotlarni muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, ushbu do'konlar tarmog'i doimiy ravishda mijozlar uchun turli aksiyalar amalga oshirib boradi. Ana shunday aksiyalarning navbatdagisi ishonchli mijoz aksiyasi ayni kunlarda davom etmoqda. 2 million va undan ortiqroq miqdorda muddatli to'lovga xarid amalga oshirgan mijozlar 6 ta Chevrolet Cobalt va 450 ta ortiq qimmatbaho sovg'alarni yutib olishlari mumkin. 6 bosqichli aksiyaning 3-chi bosqich g'oliblari aniqlandi. Samarqand viloyati Ishtixon tumanida navbatdagi g'olibga super yutuq Cobalt avtomobili tantanali ravishda topshirildi. İshonch do'konlar tarmog'ida ishtonchi mijoz aksiyasi davom etmoqda. Hozirgi kunda 3-chi bosqich g'olibasi Ishtixon filiali Mardiyev va Sarunzopa yutib oldilar. Sarunzopa qurilish materiallari olgan 8 million yaqin umumiy qiymati, shartnoma qiymati. Hozirgi kunda mana super yutug'imiz Cobalt avtomobilini yutib oldilar. Bu kishilar telefon qilishdi, yutuq chiqdi, kelingizlar deb. Oldin ishonmadik, keyin o'zimiz ko'zimiz bilan tabloda ko'rib İndi xursandchiligimizda cheki yo'q. Sizlar ham mana shu yutuqlarga sazovor bo'lingizda, sizlarga ham yuqsin. 3-chi bosqich barcha g'oliblarning ism familiyalari, filial manzili va chipta raqamlari haqidagi ma'lumotlar bilan ishonchaksiya.uz saytidagi ushbu ro'yxat orqali tanishib olishingiz mumkin. Sizda ham Cobalt avtomobili qolaversa, ko'plab qimmatbaho sovg'alarni yutib olish imkoniyati bor. Buning uchun ishonch do'konlar tarmog'iga tashrif buyurasiz, 2 million va undan ko'proq miqdordagi muddatli to'lovga xaridlarni amalga oshirasiz. Ishonchli mijoz aksiyasining 4-chi bosqichi 15 iyundan 30 iyungacha davom etishi rejalashtirilgan.